Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Farg'ona shahridagi avval qishloq agroservis do'konimizga ko'rib turganingizdek 7 ot kuchli statorli hamda üstü kapota temirlisidan bo'lsin ukam deganlar uchun üstü kapotlari temirlisidan topib olib qo'yganmiz akalar. Undan tashqari oldinda ham davanetli 3-chi g'ildiraklargacha ham bor akalar. Ko'ringlar, old tomonida juda ham chiroyli qilib ishlangan faralari va davanetli g'ildiraklari va undan tashqari 408 balonlar bilan jihozlangan baklari katta 4 litrli baklardan statorli varianti aytib o'tganimda akkumulyatorda kalitda yarimta zavod bo'ladi akalar. Kelsalaringiz yetti ishlatib tekshirib, xo'p, hamma elektr soqalarini motor korobkasiga yog'largacha kelishilgan holda qo'yib ishlatib beramiz. Birinchi bo'lib narxini aytib ketgan ukam deganlar uchun akalar, narxi 4,800,000 so'm ozmos kami bor kelishtirib ham beriladi. Xo'p, keyin ko'pchilik motoblog olaman deb, xo'p, bir oy, bir yarim oydan beri YouTube kanalimizni kuzatib yuribsizlar akalar. Xo'p, narxlari ko'tarilyapti. Motoblog olmoqchi bo'lsalar, hozir juda ham oladigan paytda, chunki narxlar yaxshigina tushgan. Hozir endi bundan buyon narxlar ko'tarilishni boshlaydi shuni hisobiga akalar. Hozir motoblog ovozlarni yutasiz, ya'ni 20 kun, bir oy, 10 kun vaqt o'tadigan bo'lsa, motobloglarni ustiga normalni narxlar qo'shilib, narxlari ko'tariladi. Chunki ham sezon kelyapti, ham ancha-muncha traktor sotadigan joylarda ham viber kamayapti, shuni hisobiga narxlar ko'tariladi. Shuni ham bitta hisobini olib qo'yib turib akalar. Pulni hisobi chiqib qolgan bo'lsa, kelib qatdan bo'lsa ham qanaqa traktor olmoqchi bo'lib yurgan bo'lsalaringiz, kelib traktorlarni xarid qilib olinglar. Bu ham sizlar uchun prostadagi bitta, xo'p, qo'ldan kelgancha ma'lumot bo'ladi. Xo'p, bu traktorimizni tanishtirishni qaylilar boshladik. Balonlar aytib o'tdim, 408 temir qanotlarda. Xo'p, kapotlari ham temirli bo'ladi, oldi faralari. Bundan tashqari baklarni aytib o'tdim, 4 litrli statorli varianti, oldin dapanlidagi g'ildiraklari bor. Yetalab yurish uchun araba qo'shganda va yer haydaganda juda ham qulay bo'ladi. Vozuqlari maslenda bitta bo'riladi. Qanaqa nabeshni vozuqlardan qo'yib qo'yilgan. Bunga ham 50 gram yoq qilib beradigan bo'lsalar, motorga chanqirinda havo o'tishni olmaydi va sizlarga juda ham zo'r sifatli xizmat qilib beradi. Gulishtirlar ham katta gulishtirlarni ovozlari pastroq chiqish vazifasida o'tarog'dan qo'yilgan. Bundan tashqari skorslari oldiga ikkita skorslarda orqaga bitta zatning xotlari bor. Bu tomondagisi displenalari oldiga skorsni urib bemalol oldiga ikkita skors, orqaga yurish uchun mana bu skorsni xalas to'y qilib displenani bosib bunisini bosadigan bo'lsalar, motoblogimiz orqaga harakatlanadi. Aytib o'tganimdek, kalitda yarimta zavod bo'ladi. Orqa tomondagi qishloq xo'jaliklarini bitta ko'ringlar. Orqa tomondagi qishloq xo'jaliklari ham katta qishloq xo'jaliklaridan qo'yilgan va reduktorlari ham katta reduktorlardan qo'yilgan. Balonlari kengayib torayadi. Palisiga o'rtadagi o'qiga ikkitali teshiklar qildirib kelganmiz. Kengaytirib, toraytirib bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Ukam akkumulyator o'tirib qolganda deganlar uchun maxsus oldida zavod noylarigacha bor. Xolasalaringiz zavodni orqali ham yurg'izasizlar, yurg'izsalaring ham bo'ladi. Narxini aytib o'tdik ukam deganlar uchun narxi yana bir bor qaytarilyapti. 4,800,000 so'm. Xo'p. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, cheklanmagan miqdorda qo'ldan kelganicha qilib beriladi akalar. Arava telechka so'raganlar uchun telechkalarimizdan ham bor. Telechkalarimiz bitta ko'rlar akalar. Mana qanotlar nima deyapti? Nabishni qilib bosyapmiz buni. Jag'ini. Xo'p, orqa tomonlariga ham qizil chiroqlardan qo'yib qo'yganda yaxshi bo'lardi, shu nur qaytarib turardi yo'lda ketayotganimizda. Kechki paytda ham yaxshi bo'ladiganlar uchun nur qaytarish uchun mana bunaqa sariq akalar, ko'ringlar. Bitta qarab sochni ham tarab olsa bo'laveradigan joyi juda ham yarqki qilib olib beradi. Ko'rishinglar mumkin. Bu persepimiz ham narxini aytib ketdi ukam deganlar uchun narxlari 1,800,000 so'm bo'ldi. Uzunasi uzunroq ishlab chiqardik va yonlari, taglari, hamma yo'qlari temirni qanotiga bitta e'tibor berasizlar va undan tashqari balonlarni bitta ko'ringlar. Qanaqa katta, shirokki balonlardan qo'yilgan, qo'ldan kelganicha yaxshirog'ini qo'yishga harakat qildik. O'tiradigan joylar taxtadan, oyoqdagi taxtadan har doim bitta o'tirasizlar. Uyga borsalaringiz, sekin motoblog o'zi uyga olib ketaveradi akalar. Tormozlarini kechagi kuni ko'rsatganman, xudo xolasa yana hozir bitta tormoz sohasiga yana bitta video qilib chiqaraman. Bu videoni birinchilardan bo'lib ko'rmoqchi bo'lsangiz, pastda obuna tugmasini bitta bosib, bedalig'ini like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa shu video birinchilardan bo'lib sizlarga chiqib qoladi. Persepler ham qo'ldan kelgancha bor. Kimga nechta kerak bo'lsa, telefon qilib bemalol sotgani, xo'p, motobloglar uchun ham xarid qilsalaring bo'ladi. 9 tali, 15 tali, 17 tali motobloglarimizga bemalol tushib beraveradi akalar. Manzilda ham bir qator eslatib keling deganlar uchun manzil Farg'ona shahar avval qishloq agroservis do'koni bo'ladi akalar. Kimga nechta traktor kerak bo'lsa, bemalol bor. Xudo xolasa qo'ldangancha qilib beriladi. Narxlari maksimal darajada arzon va shu motoblog'lar uchun zapchas so'raganlar uchun zapchaslar ham bor. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, podpiska tugmasini bosib qo'yinglar. Xudo xolasa motoblog olgani kelganingizda narxini maksimal darajada tushirib arzon qilib beraman. Joningizlar sog' bo'lsin, qadrdonlar.